Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Rabbimiz Allah Hak Subhanehu ve Teala berçerimizi afiyet versin. Amellerimiz, ibadetlerimizin her biri halis, özü üçün yine buluşluğuna Rabbimiz Allah Hak Subhanehu ve Teala özü muvaffak kılsın. Allah'tan dua kılıp söyleyemiz. Allah bizine bu ibadetlerimiz, bugün gününde kılıyatken taatlarımız berçesi dünyada ve ahirette bizge menfaat verişliğine, Allah Subhanehu ve Teala'nın razılığına sebep buluşluğuna Rabbimiz Allah özü berçelerimizge muvaffak kılsın. İnşallah bugün hepimiz için menfaatli bolsun manası da halatimizden, vaziyetimizden, günümüzden kep çıkan halette Arafat günü hakkındaki bazı bir mavzular bilen sohbetleştikini hakladık. Zira Arafat günü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine muvaffak Afdalul eyyam yevmu Arafa. Kullarına en afzalı Arafa kunudur deb Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıldılar. Biz hazır bugün yaşayıp durgan kullarımız Zulhicce ayını evvelgi 10 kulligi. Bu kullar hakkında Allah subhanehu ve teala Kur'an-ı Kerim'de kasam içti. Bu kullarının faziletini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde beyan kıldılar. Ulemalarımız etediler ki Zulhicce ayını evvelgi 10 kulligi de Arafa kunudan başka kun bo'lmaganda edi. Bu kunni, bu kunlarni fazliga mana shuni o'zi kifoya qilgan bo'lardi. Mana shu 10 kunning ichida bitta dona Arafa kunini o'zi bo'lishligi aynan bu kunlarni fazli uchun kifoya qilgan bo'lardi deb, demak ulamolarimiz marhamat qilishdi. Arafa kunini fazli o'laroq, demak bilamizki Alloh subhanahu va taolo bu kunda bandalarni orasida juda ham katta adadlik bandalarni bo'yinlarini do'zaxdan ozod qiladi. Jumladan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytdilarki, innalloha yubahi bi ahli Arafa malaikatahu fa yaqulu ya malaikati unzuru ila ibadi qad atawni shu'atan ghubaran sahina. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ya'ni bundan yuqoridagi matnda marhamat qilib aytdilarki, biron bir kun yo'qki o kunda Alloh subhanahu va taolo juda ham ko'p bandalarni bo'ynini do'zoxdan ozod qilgan bo'lsa Arafadan boshqa. Ya'ni Arafa kunida bandalarni juda ham ko'plarini bo'yinlari do'zoxdan ozod qilinadi. Hattoki Alloh subhanahu va taolo bandalarga yaqin bo'ladi. O'zini jaloli bilan, o'zini buyukligi bilan bandalarga yaqin bo'ladi va yubahi. Alloh subhanahu va taolo bandalari bilan faxrlanadi. Bandalari bilan g'ururlanadi. Bu hadisni shorihlari aytadilarki, bu hadis aynan Arafat tog'ida turgan hojilarga taalluqli. Shu bilan birgalikda ma'no jihatidan insoniyatni hammasini o'zining ichiga oladi. Demak, Alloh subhanahu va taolo Arafa kunida bandalarini juda ham ko'p qismlarini, bo'yinlarini do'zoxdan ozod qiladi. Allohu akbar. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mana bunday maqomga, mana bunday darajaga, martabaga sazovor bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Biz bilamiz, do'zax na qadar banda uchun og'ir, mashaqqatli o'rin maskan qilib yaratilganligini. Do'zaxni manzarini, ko'rinishligini o'zi insonni vahimaga, dahshatga soladi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan bir kuni insonlar so'rashdi, "Haddisna aninnar, bizga do'zax haqida gapirib bering" deb so'raganlarida u kishi ijoz kalimalar bilan marhamat qilib aytdilarki, agar sen do'zaxni ko'radigan bo'lsang, lazalatil qalbuka am makani, ya'ni qalbing joyidan qimillab ketadi, qalbing joyidan yurib ketadi, ya'ni shu darajada qo'rqinchli, vahimalik, azoblik maskan qilinganki uni ko'rinishini o'zi insonni qalbini joyidan qimillab ketishligiga sababchi bo'ladi. Endi biz shunaqangi kunni Arafasida, shunaqangi kunni oldida turibmizki, u kunda Alloh subhanahu va taolo bandalarni orasida bir jamoatni, katta jamoatni bo'ynini do'zoxdan ozod qiladi.
Mana shu jamoat qatorida, mana shu jamoat orasida bizni ham bo'lishligimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Yuqorida aytdik, bu maqom hojilarga. Alloh subhanahu va taolo hojilar bilan maqtanadi. Arafat tog'ida turgan, sochlari to'zigan, g'ubor bo'lgan, ya'ni charchagan, xorg'in holatga kelgan hojilar bilan Alloh subhanahu va taolo farishtalarga maqtanadi. Lekin ulamolarimiz marhamat qilib aytadilarki, bu hadisni fazlidan, bu hadisni barakotidan hamma inson umid qiladi. Hammamizni ham inshaalloh bu hadisdan umidimiz bor. Alloh subhanahu va taolo bu kunni bizlarga aynan bo'ynimiz do'zaxdan ozod bo'ladigan bo'lishligi bilan nomamizga yozilishligini o'zi muvaffaq qilsin. Yana Arafa kunini Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Eid bayram deb nomladilar. Marhamat qilib aytilnadiki, yawmu Arafa va yawmun nahr va ayyamut tashriq Eiduna. A ahlil islam va hiya ayyamu aklin va shurbin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, Arafa kuni va nahr kuni qurbonlik qilinadigan kun, Zulhijjaning 10-chi kuni biz qurbon hayiti kuni va ayyamut tashriq va tashriq kunlari bizni idimizdir. Islom ahlilari bu bizni idimizdir. U yeyishlik va ichishlik kunlaridir deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, biz odatda faqatgina hayit kunlarinigina bayram qilishlikni o'rganganmiz. Ikkita bayramimiz bor, ikkita hayit kuni, qurbon hayiti va ramazon hayiti deb o'rganganmiz. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arafa kunini ham bizni islom ahlini bayrami ekanligini zikrini keltiryaptilar. Arafa kunini fazlini hammamiz inshaalloh umidvormizki, bu kunda tutilingan roza payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislariga muvofiq ikkita yilni gunohiga kafforat bo'lishligiga sababchi bo'ladi. O'tgan yil va kelasi yil. Bunaqangi maqom, bunaqangi martaba boshqa kunlarda yo'q. Boshqa kunlarda Alloh subhanahu va taolo o'tgan gunohlarni mag'firat qiladi. O'tgan yil uchun kafforat qiladi, o'tgan gunohlar uchun kafforat qiladi. Lekin Arafa kunida xuddi shunaqangi xususiyat borki, bu kunda kim roza tutadigan bo'lsa, uni oldingi yilgi va kelasi yilgi gunohlari Alloh subhanahu va taolo huzurida mag'firat qilinadi. Demak, bu 2 yillik gunohlar uchun kafforat bo'ladi. Buni Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bizga bayon qildilar. Shu o'rinda bugungi kunda bugungi kunimizni eng ko'p so'ralgan savollardan bittasi Arafa kuni juma kuniga to'g'ri kelib qolyapti. Juma kuni bo'ladigan bo'lsa, juma kunini ro'zasidan qaytarilgan-ku, nima qilamiz? Uni shanbaga qo'shib tuta olmaymiz. Chunki shanba, demak, Eidun Nahr qurbonlik kuni. Qurbonlik kunida roza tutish harom bo'ladi. Qanday qilamiz? Nima qilamiz degan savol ko'pchiliklarda paydo bo'lgan. Fiqh kitoblarimizda juma kuni roza tutib bo'lmaydi degan masala jumani o'zini faqat rozaga xoslash haqida kelgan. Ya'ni boshqa kun tutmaydi, boshqa kun rozador emas, aynan jumani o'zini faqatgina alohida holatda roza tutishdan qaytarilgan. Lekin juma biron bir munosabatga to'g'ri kelib qolsa, qaysidir roza tutiladigan kunga to'g'ri kelib qolsa, ya'ni xosatan bizni hozir voqea bo'lib turganimiz, demak Arafa kuni juma kuniga to'g'ri keldi. Shu holatda bir kun oldin tutolmagan odam endi ertaga roza tutadimi yo'qmi desa tutaveradi. Chunki u jumani o'zini xoslab roza tutmayapti. U Arafa kuni uchun roza tutyapti. Shuning uchun demak bu narsani masalasini, bu narsani hukmini hammamiz yaxshi bilib olishligimiz kerak bo'ladi. Va yana bomdod namozidan boshlab, demak har bir namozni farzidan keyin takbir tashriqlarini aytamiz. Ya Allohu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Takbir tashriq erkak uchun, ayol uchun har bir namozdan keyin, farz namozidan keyin, salom bergandan keyin namozni buzadigan biron bir ishni qilmasdan turib ketidan ergashtirib aytilinadi. Va buni vojibligi bir marotaba aytilinadi. Takbir tashriq bir marotaba aytishlik vojib. Bu erkak uchun ham, ayol kishi uchun ham. Jamoat bilan namoz o'qilinadigan bo'lsa, jamoat bilan birgalikda baravar aytiladi. Yolg'iz holatda o'qiydigan bo'lsak, yolg'iz holatimizda ham aytamiz. Va hukmi erkak kishi jahr aytadi. Erkak kishi ovozini chiqazib aytadi, ayollarning hukmida maxfiylik bo'ladi.
Demek ayollar ovozlarını mahfi qilgan holatda ichlarida takbir tashbihni aytishadi. Demek bu kullar takbir kulları hisoblanadi. Qancha takbirlarni ko'paytiradigan bo'lsak, shuncha o'zimiz uchun yaxshi. Ulamolarimiz bu kullar haqida bizga tavsiya berib, tanbih berib aytadilarki, Arafa kunini hattoki musulmon banda biron bir soatini ham uxlatib o'tkazib yubormasin. Tavsiya berilgan paytda ulamolarimiz aytadilar, agar kimda-kim Arafa kunini fazlini topmoqchi bo'lsa, bir kun oldin xufton namozini o'qigandan keyin darrov uxlasin. Va uxlaganda ham ertangi kundagi ibodat uchun quvvatni Alloh subhanahu va taolodan so'ragan holatda uxlasin. Va bomdoddan yarim soat yoki bo'lmasa undan ham oldinroq imkoniyatiga yarasha uyg'onsin. Va kunini ibodat bilan boshlasin. Avval tahajjud namozi bilan, undan keyin istig'forlar bilan va bomdod namozi bilan, bomdod namozidan keyin quyosh chiqqungacha namoz o'qigan o'rnida o'tirsin yo masjidida o'tirsin. Undan keyin quyosh chiqqandan keyin, demak, ishroq namozlarini o'qisin va hokazo kunini imkoniyat darajasida faqatgina ibodatga sarf qilsin. Chunki bu kunni ibodati boshqa kunlarning ibodatidan afzal. Yuqorida aytdik, Alloh subhanahu va taolo bir qancha bo'yinlarni do'zaxdan ozod qiladi. Kimnikini desa Alloh subhanahu va taolo ibodat bilan yuzlangan bandanikini. Bu kunlarda Alloh subhanahu va taolo duolarni ijobat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arafa kunida, Arafat tog'ida Hajjatul Vadoda juda ham ko'p duo qildilar. Sahobalar radhiyallohu anhumlardan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning duolari la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qadir. Mana shu duoni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Arafa kunida ko'p qilardilar. Va ulamolarimiz aytadilarki, bu bandalar uchun, ummat uchun mustahab amalga aylandi. Endi kim bu kunda duo qilishlikni xohlasa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ma'sur bo'lgan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bizgacha yetib kelgan duolarni qilsin. Va shu duolarning orasida, demak, yuqorida aytib o'tgan duoimiz bor. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qadir. Chunki bu duoni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qilardilar. Va aytganimizdek, inshaalloh qodir bo'lgan bandalar, imkoniyatlari yetgan, toqatlari yetgan bandalar, hojilardan boshqalar bu kunda roza tutishadi. Bu kunda shu darajada fazil, fazilat ko'pki, u fazilni ulamolar hattoki ba'zida kichkina risolalarga, adabiyotlarga jamlab alohida-alohida yozishdi. Va bu kun yana shu narsasi bilan taxsis xoslanadiki, Alloh subhanahu va taolo Arafa kunida bizni dinimizni mukammal qildi. Alloh subhanahu va taoloning qavli al-yawma akmaltu lakum dinakum al-aya, demak mana shu oyati karima aynan Arafa kuni Arafat tog'ida nozil qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arafat tog'larida turgan paytlarida Alloh mana bu oyati karimani nozil qildi. Ya'ni bugun sizlarga dinlaringizni mukammal qildim va sizlarga ne'matimni tom qilib berdim. Va sizlardan islomni din o'laroq rozi bo'ldim. Deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. Dinimiz mukammal bo'lgan, dinimiz to'liq bo'lgan kun aynan Arafa kuni hisoblanadi. Hozir ulamolarimiz ko'p bora ta'kidlayotgan narsalar aynan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hajjatul Vadoda haj qilgan paytlarida mana shunday tartibda kunlarga muvofiq kelgan. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arafat tog'ida turgan paytlarida aynan u kun juma kunaydi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ko'makchimiz bo'lsin, hammamizni yordamimizda bo'lsin. Yani inshaalloh bir-birimizni haqqimizga, orqamizdan qiladigan duolarimizga hammamiz muhtojmiz. Yani biz ham inshaalloh bu jamoatni haqqiga duo qilamiz. Alloh subhanahu va taolo imom domlalarimizdan rozi bo'lsin. Bu qavmga, bu jamoatga Alloh ko'p yaxshiliklarni, barakotlarni bersin. Hozirgi kunda xalqimizga xizmat qilib turgan ahli ilmlarni, bu hozir masjidda hozir bo'lib turgan ustoz domlalarimiz bor ekan, mana bu yerda tanishdik va boshqa Toshkentda, boshqa o'rinlarda xizmat qilib turgan ahli ilmlarni diyori vataniga aylanib boryapti kundan kunga. Alhamdulillahi robbil alamin. Shu jamoatda o'tirgan hammalarimizni ham zurriyotlarimizdan dinni xodimlari, Qur'onni homillari chiqishligini, dinni himoyachilari chiqishligini Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Bu masjid ahliga, jamoasiga Alloh subhanahu va taolo o'zi barakotlarni ato aylasin. Jamoatni adadi ko'payishligi bilan masjid obod bo'lishligini Robbimiz Alloh haq subhanahu va taolo o'zi nasib etsin.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.